Men ko'p yil maqsad etib yashadim. Ana shu Dikag'ir 3 yerda planlashtirib, ko'p yerlarga arz ettim. Alloh sho'ri ko'rgan sho'rda Oxirida bo'ldilar. sho'rni ma'qul bildilar. Ha, ilohim. Allohga Sog' shukr. salomat bo'ling. Amin. Yo'lingiz o'ng'ay. Sog' Odam bolasiz. Sog' bo'ling. Davlatli odam bolasiz. Rahmat. Aytganingiz yesin. Yaxshi, yaxshi. Xo'sh. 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 Ko'rdingizmi, davlatli odam bolasiz deb duo berdi. Taassurotlar aytib bering, ikki og'izdan. Karamni ajoyib bo'libdi chiroyli. Xudo xohlasa bizga ham tez ochish nasib etgan. Ilohim. Yashilsan bor ekan. Shu taassurotlar aytib bering, yaxshi. Zo'r, xo'sh, chiroyli bo'lgan ochiq. Endi navbat sizginda, xudo xohlasa. Hamda ikki rakat namoz o'qib chiqdik hozir. Nerdansiz? Urganchdan shahardan. Urganchdan keldingiz, a? Sebepçi bo'lib turibdilar, Xudoy meni sebepçi bo'lgan yigitlarim Alloh taolo undan uzoq etsin. Shu xayrli barakali masjid bo'lsin, Xudoy meni. Xudo xohlasa endi navbat bizlarga. Xudo xohlasa navbat sizlar. Ey, Xudoga behisob shukur, yana shunday mustaqilligimizni sharofati bilan, prezidentimizning islohotlari bilan, Xudoga shukur, shunday bir zo'r masjidlar qurib turibdi. Amin. Alloh taolo, Xudoyim, mana shu masjidimizni taqvoga asoslangan bir go'zal masjidlarga qilsin. Shu yerda xizmat qilgan, homiylik qilgan Alloh rozi bo'lsin. Dunyo va oxiratda rizq qilsin. Amin. Allohu akbar. Taassurotlar haqida ikki og'iz. Ajoyib zo'r, Xudo xohlasa, inshaalloh bizlar ham nasib qilsin. Ma'qul bo'ldimi? Inshaalloh. Xudo xohlasa endi niyat siznikinda. Inshaalloh, Xudo xohlasa. Kelingdan qaratma. Yana bir. Peshtaxtlar bilan tushiramiz, sen orqaroq turamiz. Allohga ming shukronalar bo'lsin avvalambor. Shunday masjidlarni qurib bitkazib, yana ichida namoz o'qish nasib qilib turibdi hammamizga. Katta rahmat yurtboshimizga, tuman rahbarlarına, hammasiga katta katta rahmat. Shunday masjidlar qurib Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. 18 ming olam podshohi Alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salomlar, salovatlar bo'lsin. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Xudo xohlasa sog' omonmisizlar, eson omon yuribmisizlar, oilalaringiz tinchmi? 5 avgust sanasi, 26 yil. Videoni o'tkazmay tursangizlar, bugun bir manfaatli video bo'ladi. Barchaga tavsiya qilaman, layklarni bosib tarqatinglar, ko'pchilik yurtdoshlarimiz ko'rib bir quvonsin. Bog'ot tumanimizdagi Erali eshon masjidining ochilish jarayoni bo'lib o'tadi bugun, xudo xohlasa. Videolarni kuzatishda davom eting. Layklarni bosib tarqatinglar, chunki Allohni dargohi masjidni ko'rib quvongan insonlar ham sho'ra ehson qilgan bilan barobar deb aytilgan. Har videolarimiz boshlandi, kuzatishda davom eting. Bismillah. Aynan muhtaram yurtboshimiz xalq roziligi uchun deb ilk ish boshlaganlaridan barcha sohalarda islohotni davom qildirdilar. Diniy sohamiz ham bundan chetda qolmadi. Kerak bo'lsa, dunyo yaralgandan beri diniy sohaga bunday e'tibor qaratilmagan desak ham xato qilmagan bo'lamiz. Geldim. Kaçıptı bu. Ya bir bismillah. Çıkamaz abim ya. Bak el. Bak bak. Erip bak. Assalomu alaykum, Safar aka. Yig'ishtirib Hammasini chakkamiz 10da deb aytadilar axir. 9ga ko'chdimiz. Endi salqina ko'chirgandilar. Yetib keldingizmi? Siz taassurotlar ayting. Taassurotlar. So'rashib bering boshda. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Yine shunday bir chiroyli masjidni, Erali Eshonboy masjidini ochilishina yine guvoh bo'ldik. Allohga ming shukronalar bo'lsin avvalambor. Shunday masjidlarni qurib bitkazib, yine ichida namoz o'qish nasib qilib turibdi hammamizga. Katta rahmat yurtboshimizga, tuman rahbarlarine, hammasiga katta katta rahmat. Shunday masjidlar qurib, shunday ichida shu namoz o'qimak yurtdoshlarimizga, bizdan keyingi avlodlarimizga nasib qilaversin. Katta rahmat. Siz ham ishingizga muvaffaqiyat. Endigi navbat siznikida. Xudo xohlasa. Taklif qilamiz hammani. Xudo xohlasa. Aktiv bo'lish, ha? Albatta, albatta. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Baxtiyor ham ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Qari Xo'ja buvanining bosh prorabi. O'dan masjid solib turibdi yurtdoshlar, bilmaganlar uchun. Xudo xohlasa. Beton keldimi? Yo'q, endi. Endi beton kelsa o'tadi. Beton esa tepa qilaman betongini. Havo. Balkim ertaga bo'lsa, ya bir ikki kundan bir. Bo'ldi, tez ish qilib yarim soat, bir soat burun telefon eting. Yo'q, bir kun aytaman. Bo'ldi. Bir kun. Bismillah. Yana yurtdoshlar. Bu yerga ko'rsatib qo'yibman, ochildi. Bugundan boshlab endi xudo xohlasa masjidimiz ochiq. Yana hozir ishona kirsa chiqib bo'lmaydi, odam ko'p edi chunki. Ha, assalomu alaykum. Qani muborak bo'lsin. Hammasi qanaqa chaqqanmisiz? Xudo xohlasa endi ish faoliyatini boshladi, ha? Taklif qilasiz. Albatta. Maydondan kelgan bo'lsa, boshqa kelgan bo'lsa, O'tgan qaytgan ziyoratchilar kelib o'qib ketaveradilar. O'qib ketaveradilar bemalol, ha? Ana yurtdoshlar. Ichana girib o'tirmoqli, ichani ko'rsatib qo'yibman yurtdoshlar. Odam ko'p chunki. Assalomu alaykum. Rahmat, birgalikda bo'lsin. Sog' salomatmisiz? Alisher. Kimki qayerdan kelishidan qat'iy nazar kelib bemalol besh vaqt namozlarni o'qib, ado qilib. O'sha o'ynab bola, keling, shundan keyin o'ynab. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Ko'rib turganlaringizdek. Odam ko'p, hozir ishona kirib bo'lmaydi. Botinkalardan ham bilinib turibdi, odam ko'p deymi? Ha, aryandami? Maslahatlashib olib chiqamiz. Kuni bu yerda o'qidik. Bugun o'qidingizmi? Молодец, muborak bo'lsin unda. Sizlar yatmadingiz. Vaqtini ozgina ko'chiribsizlarmi? Muborak bo'laversin. Yaxshimi qilib? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Haji boy, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Vaqtini ozgina o'zgartiribsizlarmi, ha? Endi issiqqa qolmagan deganlar. Ahmet ağa, assalomu alaykum. Hammasi chaqiramiz. Sog' salomatgina g'ayrat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ya молодец, bular o'zi mahallani yigitlari. Rahmat, rahmat. Tushaver undan ha. Ziyoratgohku g'ayrat. Ishlar yaxshimi? Молодец. Odam ko'payib ketdi, böyle girib hozir. Ichani ko'rsatib qo'yib, bo'lsin, so'ng bu ko'rsatib beraman. Ana. Qiraylik ko'p bor ekangiz. Assalomu alaykum. Ishlar yaxshimi? Bosh kranchi shu, ha? Yana xizmat etgan insonlar. Ana filtre mashin, filtre. Distir suvi toza, ichimlik suvi. Iching. Endi Bunda filtre shu ishlagan. Assalomu alaykum. Ovozlar chakkanmisiz? Tashqaridan odam ko'p, yana o'tiribdilar hali. Xudo xohlasa. Endi o'qiladi bu yerda, ha? Ertadan boshlab, 5-kundan boshlab, ha? Xudo xohlasa. Ana kim qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar Qalachiqqa ziyorat o'tasizlarmi? Bemalol kelib, yo'l ustida, yana Qalachiq yo'lning ustida. Yo'l belgilari. Hava yo'l belgilari qo'yiladi, xudo xohlasa. Hammalaring kelib bemalol namozlarni ado qilib ketaverasizlar. Haji bola ko'rsatavering. Bismillah. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qani o'ng bo'laversin masjidlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Dada aka ishsiz. Mehnatlar rohatini ko'rdingiz bugun xudo xolasa. Xudo xohlasa. Ayting nima deysiz? Xudoyim shu masjidimiz elimizga, yurtimizga ortiqcha yo'limiz bilan birga ibodat o'tirmak hammamizga muyassar etgan. Amin. Allohu akbar. Va tabi chiroyli bo'lib qoldi masjidimiz. Ota bobolarimiz ko'rmagan bu narsalar. Necha asrlar Shuni aytaman. arzu etib o'tgan bu narsalar. Shuni Xudoga shukur bizlar ko'rdik. Bolalarimiz ko'radi Xudo xohlasa. Ming yillar xizmat qilsin shu masjid. Iloyim birgalikda. Yine tepaga qo'yilgan shu karavajana tepadagi tablo namoz vaqtini ko'rsatib turadi. O'tgan safar va'da bergandim sizlarga. Eshiklarni qullab buni ko'rsataman deb yine. Xudo xohlasa. Eshikning qalinligi 6 santimetr. G'o'z daraxtidan bo'lgan. Oldingi videolarda qurilish jarayonlari bor. O'tib ko'raman desangizlar, 2 kun bo'ladi chiqqandan buni qo'yilgandan. Naqshlarni ko'rsataman sizga. Qo'l mehnati hammasi. Bu eshik bilan masjiddan kiraveradigan eshik bu o'rtadagi ikkisini mulla otam 300 million dedi. Eshiklarni bir kunda o'rnatib bo'lib ketdilarmi tunagi? Shu kuni kechdik, a? Tabloni ham qo'yibdilar man ketgandan keyin. Молодец. Yashil alaykum. Shu yerdagi taassurotlarni aytib bering, yaxshi. Zo'r, xo'sh, chiroyli bo'lgan ochilish Endi navbat siznikida xudo xohlasa. Taklif qilamiz hammani aktiv bo'lishi xudo xohlasa. Qari Xo'ja bobo masjididan yurtdoshlar. O'taman esa xudo xohlasa. Eshikni yopib ko'rsatib beraman sizlarga. Sirasi. Mana. Sal kecha qolib keldik, ertaroq bo'libdi bu yer. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qaysi kanal bu? Ramazon muhuddi yaxshi. Ha, bugun chiqasizlarmi? Xudo xohlasa ayting taassurotlari masjid haqida. Ajoyib. Masjidda gap yo'q, toza, hamma yeri chiroyli bo'lgan, remontlardan ham gap yo'q, xudo xohlasa. Shu yerda xalqimiz yana bugun ko'rdik, shuncha odam keldi, yana ko'rdingizda chiroyli, yana bu taraflarni ham ko'ring. So'ngni panellar qo'yilgan, obod. Xohladingizmi? Qiyomatda xizmat qiluvchi masjidlardan bo'lsin inshaalloh. Havo, qiyomatgacha xizmat qilgan masjidlardan bo'lsin. Rahmat. Shu yerda ikki rakat namoz o'qib chiqdik hozir. Nerdansiz? Urganchdan, shahardan. Urganchdan keldingiz, a? Havo. Hoji bobo bir duo qiling, taassurotlarni ayting bir. Hakikaten ham shu masjidni shunday ajoyib qurilgan bu Alloh taolo endi xalqimiz uchun berib turibdi mana. Sababchi bo'lib turibdilar. Xudoyim endi sababchi bo'lgan yigitlar ham Alloh taolo undan uzoq etsin. Shu xayrli barakali masjid bo'lsin Xudoyim endi. Amin. Shu har bir banda mo'minning ko'ngil maqsadlarini Alloh taolo g'ayb xazinasini o'zi beraversin. Amin va rabbil alamin va Allohu akbar. Xudoyim. Yo'lingiz tushsa bemalol kelib xudo xohlasa ibodat qilaverasizlar. Rahmat. E'tiborlar uchun sog' bo'laysizlar. Yana kelib turgan odamlar ko'p. Sho'ra buva. Assalomu alaykum. Navbat sizga keldi endi, during ketmang. Assalomu alaykum. Sog' salomatgina. Endi navbat bizlarga. Xudo xohlasa navbat sizlarga. Assalomu alaykum. Hammasi chaqqanmisiz? Ishga Shukur, rahmat. O'zingiz ham yetmisiz? Boshlaverdingiz. Ava, girib chiqing, xudo xohlasa oson taassurotlar aytasiz. Man girdim. Hozir ikki rakat namoz o'qib turibdilar. Bizlar sal kecha qolib keldik. To'g'ri tushunasizlar yurtdoshlar. Уже sovg'alar topshirib turgan vaqtimda kelib qoldik. Ham lentani qirqib turgan vaqtimda. Chunki vaqtimdan burun narsa o'chiribdilar, havo issiq bo'lgani sababli. Endi sizlarga hurmatli kuzatuvchilar, dadakam bilan birgalikda hadrani ko'rsatamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Qabristonni o'tdik. Bismillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xadraga boradigan yo'llarni obod qilib qo'yibdilar. Video sal cho'ziladi yurtdoshlar, o'tkazmang ko'ringlar. Bugun ipindan ignasini deyin ko'rsatamiz. Keyin qaytib kelmaymiz bu yerga yurtdoshlar. Gelmemiz demek, gelemiz xudo xohlasa. Hava ziyoratga kelamizda endi ben ko'rsatib qo'ymaydi bo'ldi shu. Xudo xohlasa bugun karta nomer qo'yilmaydi ko'rib turganlaringizdek. 100% masjidimiz ishga tushdi. Xadra kimniki? Hadrani. Shirvali bobo. Shilvali boboning hadrasini ko'rsatamiz. Narsa almashtirsa bo'lmaydi. Hava shuni aytib turibman, yanglishmagan. Kumu tepasida hava. Ya yan yerinde bir yarim qabullar tushib qolsa uzr so'raymiz. Sadoqlar ham eksigini tutdi. Tutdi bular. 90% tutdi. İyi. Bir yandan 90% tutdi. Ko'rib turganingizdek yo'lakni ikki yandan sazaq ekkanlar chunki hadra kuming tepasida. Şeye uçmasın. Ha, молодец. Bu yerga girishga ruxsat bormi yo'qmi? Ruhsat yo'q lekin. Ruxsat yo'q. Bo'ldi, aylantirib bir ko'rsatamiz. İçini videoga olish mumkin emas. Bo'ldi. Yan yerinden bir ko'rsatsak oldi. Ne? Shilval bobo kubri. Qabr ha. He. Gümme, hazır o'zlarimiz aytamiz gumbaz, kubur. İçinde kubur var, Shilval bobo. Görünüşü obodatlik zo'r. Falan zo'r bo'libdi lekin. Zo'r. Dur bering bir. Bismillah. Ya ichini ko'rsatmasak qo'yaring, ya ko'rsatamizmi? Bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Mesela shunday ko'rsatib beramiz. G'alidan beri ham to'shabsizlar, ha? Ova. Yine qabrlar yurtdoshlar. Buni ham ne bilan bezadingiz ami? Yine bu koshim bilan. Ava, hoshim qo'ydik hamma yerine, hoshim qo'yib, devrakini de o'tiradigan yere granit qo'ydik ne bu o'tiradigan yerine. İçine gidip Kur'an tilovat qilsangizlar, o'tirasizlar içinde. Yine ko'rib turganlaringizdek. Ajoyib. Undan ko'rsatib bo'lmaydi, to'g'ri tushunasizlar. Ruxsat yo'q dedi. Barini ko'rsatamiz. Yo'qina ruxsat yo'q yine. Yine bu vaji o'tgan safar ko'rsatgandim, usta Qudrat ham o'zi uzatdi shaxsan shundaymi? Kudret bunu düzeltti. Yamuğa kuyaş düşmedi, yağmur düşmedi. Eskiye. Bu qadimiy eshiklardan bo'lamoq, ha? Kadimi eskiler. Buni bu shu daraxt haqida ne deng? Sazak. Sazaq va Sazaq. shunchalik baland bo'lib bo'lsamay bu. Sazak adam kucak yetmeydi. Yo'q, ey. Bunun diametrini nichalik qo'yibmiz. Diametrini nichalik qo'yibmiz. Shunday bo'ladi. Bu ekildimi yo nemi? Ekildi. Ekildi, ha? Ekilgan. Lekin Ile o ana o yerlere kadar ana bor. Tutibdi bu lekin, ha? O. Buna bir 5-6 yıl bo'lgan ko'p emas. 5-6 yıllık sazakda bu. Bular suv istaymi, istamaymi? Suv kerakmaydi. Suv kerakmaydi. Endi keyin olib chiqar bu. O'zi bo'lsa damaram shunchalik. Pastga qarab ketadi, ha? Endi yine bular rivojlanmaydi deydi oxiri. Endi bu toza ekdik. Endi buni ham videoga tushirmayman. Hozir tushiring. Ava. Oldini ko'rsatib bering. Shelvali Eshon bobomning ziyoratgohi mana. Qabrlari shu yerda. Yine ziyorat ham qilib chiqdik yurtdoshlar. Qabrlarni tushirib bo'lmaydi, to'g'ri tushunasizlar. Endi xudo xohlasa ichani bir ko'rsatamiz, hamma yer batafsil ko'rsataman. Shuning bilan bugungi videolar yakunlandi. Kimki uzoqdan keladigan bo'lsa, yine masjidimiz ochiq, kelib 5 vaqt namozlarni ado qilaverasizlar. Chiqdilarmi odamlar ham? Ichanda odam bor ekan. Yana ichandan chiqdilar. Odam ko'paydi yanada. Assalomu alaykum mulla aka. Taassurotlar aytib bering, ikki og'izdan. Qalamni ajoyib bo'libdi, chiroyli. Xudo xohlasa bizlarga ham tez ochish nasib etgan. Iloyim. Endi navbat sizga xudo xohlasa. Inshaalloh. Sog'lik bo'lsin. Xohladingizmi? Qalam masjid shunday obod bo'lib, Shuni aytib. Chiroyli bo'lib qoldi. Chiroyli. Endi xudo xohlasa sizga gezdik. Inshaalloh o'ting. Xudo xohlasa o'tamiz. Malaka. Dadani yoshini so'radilar mendan. 100 yosh. 100 yosh. 100 yoshmi? Desalar. Atalari bu. Ikkinchi odam endi 100 yoshga ko'rishishim ikkinchi odam bilan. Tavba etali. Uzoq bo'lsin siz xudo. Bola chaqiradi, murodi maqsad. Amin, Allohu akbar. Siz ham Xudoyim 120 yoshlarga kirib yurgansiz. Ikkinchi odam bu 100 yoshına kirgan görüşüm. Allohga shukr. Hacı Bayram başı geldi. Yani ko'rib turganlaringiz. Endi namozimga kelaveraman. Ko'nglingizda o'q bo'ldimi Xudo xohlasa? Ko'rishib turgan insonlarni ko'rdingizlar. Alloh siylasin sizlarni. Amin. Rahmat. Ko'nglingizda o'q bo'ldimi? Ko'nglingizda o'q bo'ldimi? Duoda bo'ling. Inshaalloh Xudo. Duoda bo'ling. Voy duoda bo'lmagan gapmi? Hali gece gündüz ben Allah Teala'nın adamım. Ama ben Xudoning adamı. Sağ selamet Şunun için maksadıma ettim. Bu narsani ben köp yıl maksat ettim dersin. Ha şu diken yanında 3 yerde planlaştırıp köp yerlere arz ettim. Allah şöyle koyarken şöyle Ahirde boldular. şöyle mahur bildiler. Ha, Allah'a Sağ şükür. selamet olun. Amin. Yo'lingiz o'ng'ay. Sağ Adam olasınız inşallah. Sağ olun. Devletli adam olasınız. Rahmat. Aytganingiz yesin. Yaxshi. Xo'sh. Ko'rdingizmi? Davlatli odam bo'lasiz deb duo berdim. Yaxshi, sağ selamet olun. Yaxshi, sağ olun. Omon bo'ling. Amin. Alloh taolo Xudoyim mana shu masjidimizni taqvoga asoslangan bir go'zal masjidlarga qilsin. Shu yerda xizmat qilgan, homiylik qilgan Alloh rozi bo'lsin. Dunyo va oxiratda rizq qilsin. Amin. Allohu akbar. Sog' bo'lasiz. Omon bo'ling. Damulla keling. Assalomu alaykum. Amazona chakkamiz. Taassurotlar haqida ikki og'iz. Ajoyib zo'r, xudo xohlasa, inshaalloh bizlar ham nasib qilsin. Ma'qul bo'ldimi? Inshaalloh. Xudo xohlasa endi niyat siznikinda. Inshaalloh xudo xohlasa. O'zlashtiramiz. Молодец. Keling, domlalar keling. Rasm tushaman deganlar keling. Tarixan muhrlayman deganlar. Ya bu yon boshdan do'ldiring. Islombek, Dafa peshtadan Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Qani, qaraymiz. Hamma qaradi. Hazrata qarang, yaqinroq keling, bundan qarang. Hamma qaradi. Qaradi, hamma qaradi. Yana bir qaraymiz. Taassurotlar haqida ikki og'iz. Hey, Xudoga behisob shukr, yana shunday mustaqilligimizni sharofati bilan prezidentimizning islohotlari bilan Xudoga shukur shunday bir zo'r masjidlar qurib turibdi. Alloh ziyoda etgay, prezidentimiz ishlarini rivoj bergay. Bu yerda xizmat etgan, moddiy va jismoniy ko'mak bergan barchalarni Xudoyim murod va maqsadlarini yetirgay Xudo. Ko'p yillar shu yerda ibodat qilib yurmak nasib etgay. Allohumma solli va sallim va barik. Allohu akbar. Rahmat, sog' bo'lasiz Xudoyim. Yaqin keling, yaqin keling. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Bismillah. Assalomu alaykum. Bismillah. Yana bu eshikni yana ko'rsatib olmadik yana. Bu ham g'o'zdan bo'lgan. Tuni aytib buni o'rnatadilar deb kutgandim, yo bundoq ishlanmadi. O'ta bo'lgan yana ko'rib turganlaringiz deyim. Bismillah. Bugun yakuniy video yurtdoshlar, xudo xohlasa. Yana muzlikgina bo'lib turibdi, bu yer eshikka olib qo'yali sovuqmasin. Hamma yerni ipini ignasini deb bir ko'rsataman. Shuning bilan xudo xohlasa videolarimiz nihoyasiga yetdi. Masjidimiz 100% ishga tushdi. Kimki namoz o'qimoqchi bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Mikrofonlar, kameralar hamma ishlab turibdi. Ko'rib turganlaringizdek. Aylanib bir ko'rsataman. Yana buni yana ko'rsatmadim sizlarga, shuni ko'rsataman. Mana. Shaxs sifati nima deydilar buni? Ikki rakat namoz o'qidilar. Hamma tarqalishdi. Biz sal kecha qolib keldik, to'g'ri tushunasizlar. Issi bo'lgani sababli yana gilamlar. Tepa gumbazning ichi. Hamma joyini bir ko'rsataman sizlarga. Lekin muzin ekan. Hamma ishlab turibdi konditsionerlar. Bismillah. Eshikning qalinligini ko'rsatmabsan-ku deydiganlar bo'lsa, yana eshikning qalinligi bir barmoq. Ikkinchi bo'g'imdan ham o'tib turibdi. Ko'rib turganlaringiz yanimda metr yo'q, bo'lmasa o'lchab ko'rsatar edim sizlarga. Ishonmaganlar bo'lsa, bemalol kelasizlar. O'zingiz ko'zlaringiz bilan ko'rasizlar. Xudo xohlasa. Mana ketdik. Assalomu alaykum. Shu yerda bir ko'rsatib ketinglar. Endi yakuniy video bir ko'rsatib yuboring shu yerda. Yine konditsioner. Hacı bu endi boshqa kelin mana shuning uchun oxiri yakunlab ham beri batafsil ko'rsatib ziyoratga kelaman. Inshaalloh ko'p kelasiz. Inshaalloh ko'p kelishingiz kerak. Bu buxgalteriya xonasi. Yurtdoshlar. Bu yerda dokument ishlari bo'lib turibdi. Konditsioner ham ishlab turibdi. Har doimgidek mana 23 ta turibdi. Sizlar endi qachon bording deyishingiz mumkin. Yo'l yo'lakay sana bilan chisani ham ko'rsatib o'taman sizlarga. 5 avgust sanasi 10dan 51 daqiqa o'tdi. Svetlarni kirib yuboring, hamitaji bor. Bismillah. Yine bu Yonib turasizmi? Yazgı nesi? Eyvani. Bu yerda ham o'tirsa bo'ladi. Hozir botinkani kiyib endi sizlarga bu yoqlarni ko'rsataman. Bismillah. Ko'rmoqchi bo'lganlar, yana avval ko'rmagan insonlar bo'lsa, masjidimizni 100% ko'rsatib o'tamiz. Yine bu yine botinka qo'yish uchun topchanlar hammasi bor. Navdiyda buni esimdan chiqib turibdi. Rasta deb aytiladi edi, adashmasam. Endi xudo xohlasa, bismillah shu yerdan otlab o'tamiz. Yo bir pirim. Bismillah, yine bu kutubxonasi yine 16 metr 5 metr yana. Hamma yerini ko'rsatib ketamiz sizlarga, xudo xohlasa. Bismillah. Yine bo'lsa distir suv beradigan joylari suv oqib turibdi. Tahoratxona ham 100% distir suv bilan jihozlangan. Yine bu yo'lning nelari ham kelib turibdi, qo'yib chiqadilar xudo xohlasa. Пожарныйning nelari ham bor. O'zim bilganimcha ko'rsataman. Yine bo'lsa tahoratxonasi. Yine. Ochib narsani ham ko'rsataman bu yerda. Yine nogironlar uchun ikki yoqdan ushlab turadi rakovinasi. Hamma jihoz, qog'oz, qog'oz hamma joyga qo'yilgan. Endi akkuratni aytib, xudo xohlasa ishlatsalar 1000 yillik masjid bo'ldi bu. Bu duoridagi imomning xonasi bu shu. Imom o'tgan safar ko'rsatadi, mulla bo'lgan bo'lsa bezovta qilmaganlar. Ey, Satturdi bobo. Parkovkalar chizilgan, quyosh panellari qo'yilgan. Hamma yerlar obod bo'lib, yine gullar ekildi. Xudo xohlasa. Akarsuvlar gelip turibdi yine salmada. Mana quyosh panellarimiz. O'ta bir chiroyli bo'ldi. Hijriy yil bilan 1447-yil ekan. O tepada yozib qo'yibdilar. Salingan yil esa 26-yil. Hamma yer obod bo'ldi. 100% ishga tushdi. Har yandan chiqib ketamiz endi. Konditsionerlar ishlab turibdi. Tepaga chiqadigan zanglarni qo'ydilar. İyi bir yeri katyolxonasi ko'rsatmading-ku buni desangizlar. Bizlardan hech narsa ketmaydi, ochiq bo'lsa ko'rsatamiz. Mana. Katyolxonasi. O'tgan videolarda bor. Kimki toza kirib ko'rmoqchi bo'lsa, masjidning qurilishlari bor. Mana. Hech narsa e'tibordan chetda qolgani yo'q bu yerda. Hamma vaj o'rni o'rnida xudo xohlasa. Xadirani ham ko'rsatdik. Bu oldin tarafi. Mana ko'rib turganingizdek. Shuning bilan bu Erali Eshonbog'a bo'lgan ziyoratimiz nihoyasini yetdi. Ko'rib turganlaringizdek masjidimiz xudo xohlasa 5 avgust sanasidan boshlab ochiq deb e'lon qilindi. Biz sal vaqtni o'tirib keldik. Uzr so'raymiz. Kimki shu atrofdan bo'lsa kelib bemalol namoz o'qiyveradi. E'tiborlar uchun rahmat. Ketkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar.